Do'stlar, barchaga salom. Ushbu videoda sizga mobil telefoningiz yordamida YinProf Brokerda qanday ro'yxatdan o'tishni ko'rsatamiz. Barcha harakatlarimni takrorlang. Biz buni bosqichma-bosqich, sekin va bosqichma-bosqich bajaramiz. Qani ketdik. Buning uchun ushbu video ostidagi havolaga o'tishingiz kerak. Havola sizni broker oynasiga yo'naltiradi. Bu yerda avval ismimizni, sizning elektron pochtangizni to'ldirishimiz va telefon raqamingizni tanlashimiz kerak. Mamlakatni tanlang va hokazo. Keling, uni bosqichma-bosqich to'ldiramiz va bajaramiz. Hamma narsani inglizcha harflar bilan yozishingizga ishonch hosil qiling. Bu yerda biz elektron pochtamizni yozamiz. Bu yerda biz mintaqani tanlaymiz. Men Rossiyaga kiraman. Xo'sh, va aloqa raqam. Asosiysi raqam haqiqiy, chunki uni keyinroq tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Shunday qilib, biz saharni yozamiz. Va biz parol bilan chiqamiz. U kamida 8 ta harfdan iborat bo'lishi kerak. Shuningdek, raqamlar ham mavjud edi. Parolni takrorlang. Keyin sherikni kiritish uchun navbat bor. Siz mening sheriklik kodimni kiritishingiz mumkin. Bu sizga qo'shimcha bonuslar olish imkoniyatini beradi. Biz bu yerga belgi qo'yamiz va ustiga bosing. Hisob yaratish. Bu yerda biz matematik masalani yechamiz va yashil tor burchakni bosamiz. Keyin biz avtomatik ravishda brokerga o'tkazilamiz. Avvalo, ro'yxatdan o'tish paytida taqdim etgan ish elektron pochta manzilimizni tasdiqlashimiz kerak. Shuning uchun biz so'nggi tasdiqlash elektron pochtasini tanlaymiz, pochtaga o'tamiz. Shuning uchun xabar spam bo'lishi mumkin. Men uni shunchaki spam papkasida saqladim. Spam emasni tanlang, pochta qutisiga o'ting va bosing. Elektron pochtani tasdiqlash. Shunday qilib biz bosamiz. Mana boshqaruv paneli. Endi biz login va parolimizni kiritamiz. Keyin broker bizga darhol to'liq tekshirishdan o'tishni taklif qiladi. Shuning uchun biz to'liq tekshirishni tanlaymiz. Biz buni savdo hisobini ochishimiz va savdo qilishni boshlashimiz uchun qilamiz. Bu yerni bosing, tasdiqlashni boshlang. Qurilmada davom etishni tanlang, ya'ni ushbu qurilmada davom etish. Shunday qilib va bosqichma-bosqich. Biz qilishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa pasportimizning fotosuratini olish yoki uni yuklash. Media kutubxonangizdan import fildan yoki yuqoridagi ko'k tor burchakda kamera o'lchamlarini tanlang va hujjatimizning rasmini oling. Shunday qilib biz pasportdan foydalanamiz va uning suratini olamiz. Asosiysi fotosurat sifati yaxshi. Keling, yana takrorlaymiz. Ajoyib. Biz tanlaymiz. Surat bilan foydalaning, tasdiqlang va upload qiling. Keyin esa pasportimizning orqa tomonini suratga olishimiz kerak. Shuning uchun yana tanlaymiz. Tasdiqlang va yuklang. Verifikatsiyaning yakuniy bosqichi havola yaratish kerak. Shuning uchun pastga tushamiz. Shu ko'k tor burchakni bosamiz. Kameraga ruxsat beramiz. Keyin biz ushbu suratlarni verifikatsiyaga yuborishga tayyor ekanligimizni tasdiqlaymiz. Aytgancha, yigitlar, men dastlab tekshiruvdan o'ta olmadim, chunki ro'yxatdan o'tish joyi bo'lgan pasportning orqa tomonini suratga olish shart emas. Sizning huquqlaringiz yetarli. Shunchaki litsenziyangizni yuklang va tasdiqlash yakunlanadi. Bo'ldi, tekshirish jarayoni davom etmoqda. Biz shunchaki biroz kutishimiz kerak. Odatda bu 24 soatgacha davom etadi. Va keyin biz davom etamiz. Keyingi videoda sizga savdo hisobini qanday ochishni ko'rsataman.